Ucam mollarga qaradingmi? Mana qaradim, yeblanib berib edim. Malades. Do'stlar, soqqani qilish payti keldi. Rossiyaga ishlagani ketganmisiz? Yo, Rossiyadan ishlab keldingizmi? Asli maqsad Rossiyaga ishlagan nima uchun boriladi? Uy joy qilish uchun, mashina qilish uchun, tirichilik qilish uchun, to'y qilish uchun, xullas va hokazo. Endi ishlab keldingiz. O'zbekistonni qanaqadir biznes qilish kerak. Bugun ko'rsatadigan biznesimiz jaydaracha. Mana shu veli bilan boshlaydigan bizneslar haqida sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. Orqamdagi 25 kiloda qop do'stlar. Mana shuni orqasidan qop tagidan 30 million so'm daromad qilsalaring bo'lar ekan. Videoni oxirigacha tomosha qiladigan bo'lsalaring, sizlarga to'liq ma'lumotlarni berib o'tkazamiz. Do'stlar, qop tagi mahsulot mana bu hisoblanadi. Mana do'stlar, ko'rinishidan qanaqadir oq chuchunmi? Ya'ni bugun ko'rsatadigan videoyimiz bitta quyon bilan ikkita o'qni urasizlar. Ya'ni birdan ikkita biznes qilsalaring bo'ladi. Xohlasalaring pena blok ishlab chiqarish biznesini boshlasalaring bo'ladi. Xohlasalaring hozirgi paytda trendga aylanadigan. Endi tomga loy bosish kerak emas. Ya'ni tomga pena yangiligi, Rossiya texnologiyasi asosida tomga pena quyishni ham birdaniga bitta uskunani olasiz. Xohlaysiz umi, xohlaysiz bumi, qishin, yozin, bemalol eng asosiysi aka-uka uyda qilaverasizlar. Misol uchun tomorqiz bor, yer bor, qishlarda nima ko'p, yer ko'p do'stlar. Aka-uka 4ga 4, 5ga 5 xonada apparatni olib quyishni boshlasalaring, endi tomorqaga bitta tekizlab turib, agarotni teraverasizlar. Ya'ni chiqqan bilan o'yladi, shuni 10 qator qilib turib, ustimiz 2-2tadan qilib terib ketaverasiz. Oddiy narsa 220 tokka. Shu payt suqasiz, bag'a, let's go xullas. Endi biz hozir Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani o'sha 6 yillik tajribaga ega mashhur Bahromjon akamiz xonandalar. Rustamjon, xush kelibsizlar. Charchamasdan tizimsak, sizlarga. Mana aka ko'ryapmiz, apparatlar uji tayyorlari, komplektlari, taxt uji askarlarga o'xshab turibdi. Uji klientlarga chiqib ketar ekan. Endi boshiga aka yengilroq bizneslardan ko'rsatadigan bo'lsa, ya'ni hozir trendga chiqqan tomga pena yangilik. Ha, tomga pena yangilik bu azart bo'ladi. O'zimiz ham misol pena ham ishlab chiqazaman, stanovlarni ham ishlab chiqazaman. Kerak bo'lsa borib quyib ham beryapmiz. Xizmatlarimiz bor. Misol vodiy bo'ylab bemalol telefon qilsa kvadratini 35 ming so'mdan quyib beramiz. Bunga apparatlarimizga hozir u yoqda tanishtirib o'tamiz. Mana shu holatiga mana 15 millik gipsga 2 kvadrat 7 santimetrli nimamiz tayyor bo'lgan. Buni hozir yana ustiga paftor qo'yib ko'rsatib beramiz bir qator. Ko'rsatib beraman. Ha, buni hozir istanovlarni alda ko'rsatib o'tsak Rustamjon. Demak, acha hozir istanovni ko'rsatamiz. O'zingiz quyib turib daromad qilyapsizlar, qilyapsiz degani acha. Bolalarni tashab qo'ying. Ha, bolalar. Nech pul pul ishlayapsiz aka, qanaqa bo'ladi? Bir kunda misol 200 kvadratdan 4 million so'm ishlab kelyapmizda. 4 million. 4 million so'm. Nech kishi bolalar ishlagan? 5 kishi aka-akalarimiz 3 ta odam olyapmiz. Kuniga 300 mingdan ertadan kechgacha 200 kvadrat xotirjam quyib qo'yib qo'yapsiz. Ha, quyib kelyapmiz mana shu vodiy bo'ylab. Bemalol aloqaga chiqsin. Bizda istanovlari ham bor. I quyib berish xizmatlari ham bor. Mana shu ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Acha quyib berish qaysi shaharigacha quyib bera olasiz? Vodiy bo'ylab quyamiz. Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkentlarda ham kelishilgan holatda yalkan. Qo'shilishi mumkin. Qo'shilishi mumkin, chunki rasxodlarimiz bor, qo'shilib boradi. Qancha uzoqlashgansa, vodiy bo'ylab 35 mingdan kvadratni quyib beramiz. Quyib berilyapti. Hozir bu mash komplektmi? Mash komplekt, xudo xolasa 400 dollarga mashindan bemalol tom shuvoq qilsa bo'ladi. Demak, pena generator. Pena generator, rastvor bochka, kompressor, mikser. Mana shu bilan bemalol kuniga 3 million, 4 million xotirjam foydalansa bo'ladi. Hozir aka komplekt narxi nech pul? Komplekt mana shu 400 dollarga dostavka beryapmiz. Dostavkasi ham ichidami? Ichida dostavka. Qatgacha or dostavka ichida. Mana shu O'zbekiston ichida. O'zbekiston zo'r ekan tayin. Ha, O'zbekiston ichida. Keyin bizdan pena blok apparat olganlar ham misol qolipdan tashqari mashinasidan pena blokdan tom shuvoq apparatlaridan foydalansa bo'laveradi bemalol. Misol vohalardan apparat olganlar bo'lsa bizga telefon qilsa biz quyish jarayonlarini boshqasini o'rgatib beraveramiz. Bizda yordam olgan apparat. Demak, acha 400 dollar stanoy arzon bo'lyapti. Yaxshi harakat qilib bir kunda foydasi chiqsa bo'ladi. Bir kunda. Ha, bir kunda. Yo'lga tushib oladigan bo'lsa. Mana do'stlar, qoyil. Acha qarang, kvadrati mana 35 ming so'mdan quyib beryapmiz dedingiz. Nechchilik qalinlikda edi? 7 santimetr quyyapmiz. 5 to'g'risi bo'lmayaptida. 5 santimetr ham quyib ko'rdik. Ustiga keyin chistovoy quydik. Ana shunda 7 ga aylanib cho'tki bossangiz ham oyoq ezilmaydigan holatda.
Endi hisob kitob qilib beraylik, qanchaga tushyapti? Mana hozir bir qop gipsimiz 300 so'mdan bo'ladigan bo'lsa, 15 mingga 35 kiloliq nima bo'lyapti-da? Shundan 2 kvadrat chiqazyapmiz-da. 2 kvadrat. Ha, 7 santimetrga aylanyapti. 7. Tan narxi necha pulga to'xtayapti? Tan narxi kvadrat o'shanda gidetta bir kvadrati 10 ming atrofida to'xtayapti-da. 10 ming. Ha, 10 ming. Qolgani sof foydaga. Ha, qolgani sof foydaga kirib ketadi. Hozir mana quyish jarayonini ko'rsatib berar ekanmiz. Hozir quyish jarayonini. Do'stlar, demak 400 dollarga apparatni oladi. Keyinchalik pena blok qilmoqchi bo'lsa, qo'shib olmoqchi bo'lsa, qolipni alohida ham olaverar ekan. Ha, qolplarni alohida qilib beramiz. Bunaqa legolik qolip bo'ladigan bo'lsa 200 dollardan, abishni manaqa pergerotkali qolip bo'lsa 2 million so'm, mana ular ham 2 million so'mdan qilib beramiz abishni qolplarimiz. 2 million so'm. Qolplarimizga garantiya beraman. Qiyshayib ketib, tagidan oqib ketib, profillar qiyshayib ketishi, Toshkent, Sergeli 5-3, 1-8 stenadagi profillarimiz. Graduslariga ham, boshqasiga ham, xudo xolosa. Lazerda kesilgan. Lazerda kesilgan, mana tushib chiqishlari ham o'ta chiroyli. Qoyil. Endi quyilish jarayonini bitta ko'rsataylik. Hozir quyilish jarayonini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, gips qo'shilyapti, sement bor tarkibida. Mana. Keyin mikserda aralashtiriladi. Ketdi. Buni ichiga yana pena solinadi. Pena. Mana. Penani legirovkasini pena generatordan mana shu ochish holatida legirovka qilsa bo'ladi. Legirovka, mana. O'ta go'zal, nishonlar do'stlar. Yo'q, masalaring bo'ldi. Bu parashoydan tayyorlangan bu penamiz. Parashoydan. Buni ikki xil usulda tayyorlasa bo'ladi. Geldan hamda parashoydan. Hozir uni ham sizlarga tushuntirib o'tamiz farqini. Endi mana Bahromjon aka stanoyda sizdan oldi. Hop. Stanoyda olishdan oldin telefon qilyapti sizga. Qanaqa zakolat olinadi, qanaqa bo'ladi? Bizga misol Tojikistondan, Qirg'izistondan, qaydan, O'zbekistondan bo'lishdan qat'iy nazar 100 dollar zakolat tashlab bersa, biz stanoylarni 2 sutka oshiq, 3 sutkada yetib boradi. 2-3 sutka. Ha, 2-3 sutkada yetkazib, neytralkagacha olib borib beryapmiz-da. Bu aka tayyori bo'lmasa stanoyda noldan yasalishi ham shunaqami? Nolla yasash bizda misol kak do'kondagida bizda tayyor qilib qo'ymasak bo'lmaydi-da. Doim yasala. Doim, har kuni bir komplektdan tayyorlaymiz-da. Sababi срочно kelib qoladigan klientlar bor-da. Qani desa biz nima qilib bera olamiz? Сразу yuklab olib borib beramiz. O'rgatib berib kelamiz. Ba'zilari o'zlari mahallasi chiqazayotgan bo'ladi yoki bitta bolasi ishlab kelgan, qiziq qilib qolgan bolalar bo'ladi. O'zlari yuklab olib ketib chiqazishaveradi. Chiqaraveradi. Mana hozir quyish jarayoni quyib ko'rsatamiz. Do'stlar, oddiy, soddagina mana shunaqa uslubda ishlanadi. Bir qopdan ko'rdingiz-a, mana. Ha. Tomni mana shunday qilib quyilaveradi. Ya'ni quyilishdan oldin kardom tepasiga bitta sallafan yopiladi. Salafanni ustidan quyib yuboriladi, oqib ketmasligi uchun. Ko'pchilik aytayapti, ya'ni taxtalar chirib ketishi mumkin. Ya'ni havo yo'lini hisobiga deyshadi, shuni hisobiga o'rta-o'rtasiga tomda turbalar qo'yib, palitinli turbani dimoxod vazifasida qo'yib ketishyapti. Ya'ni taxtaga havo o'tib turadi, hech qanaqa chirimaydi. Xullas natijani ko'rdilaring, mana. Ko'rdingiz, oz 7 sm turadi. 7 sm. Bir qopdan o'zi mana shu 2 kvadrat joy bo'ldi. Qanchada qatayapti? Mana ertalab quygan joyimiz kechki tomon bosib 3 soatda qatadi. 3 soat tepasida yursa bo'laveradi. Ha, bemalol quyib, misol instrumentlar yig'ishtiramiz, tomda o'shanda bemalol ustida yurib yig'ishtirib yuramiz. Bitta qilayotganda tom utuplit bo'ladi. Bunda bo'ladigan bo'lsa, loyga nisbatan yengil hamda mana loyda ham xizmatining o'zi 20 ming so'mdan bo'lyapti. Turpoq opcha, undan tashqari qolgan narsalarni opcha, xullas 35 ming so'm bilan minna kelyapti. Pena bu.
Bu tez bitti yaptı, hem de ütüplü. Loyal nispeten yakışı böyle. Şunu ünçün, pülü bakarım yanayken bunu kuyduğun yakışı var. Çorta odan zekası çıktı, bağırdı iki taşlı yiyken, Türk emez, Türkbağ dökken. Bir ay odam izleyken. Zekası telefon kılıçtı, bağırı kuyu verdik. Has arka, kulaz, boş ağırı, o zaman bilersin. 5 kişi, şimdi bağırdık, instrumentlerle bağırdık, keç keçe kuyu bulduk. 170 kvadrat kuyu çıkıp ettik. Demek ki günlüğe ortaya 1 milyon sonundan pul tapsa bölerken odam koyuyor. Ha, hatırlayacağım, çünkü 400 dolar ki. Misol körpən qatı turgan pulla bo'ladi, ishlabki bu saqlamas kerak-da, biznesni foydalanish kerak. Bahrom aka mana maktabni 11 sinfda bitirganlar. Ko'pi chetga chiqyapti. 16-17 yoshlar bolalar. Shunaqa bolalar ishlaladimi? Xotirjam ishlaydi. Shunaqa bolalar misol qishloqda bor, qolgan bolalar Rossiya, Qozog'da, ashi bolalar bilan borib quyib kelyapmiz. Quyib kelinyapti. Endi aka mana pena bo'loycha mana. Tayyor pena bo'loylar. Buni quymoqchi bo'lsa, boshlamoqchi bo'lsa ya ki tam yavaş sıraz pene buluyor, kuyumakçı bosa. Hop. Ya ki koşturmakçı bosa. Bu hazır çıkanları. Lato. Bu komplektimizde koşu belirledi kendim öyle. Lato kalonlar. Meşkolata çıkardı bu kursu atı bu tamızı. Kalonla degeni meşk burçaki kerkez taşlanadı. Lato degeni bana. Misal kerkez dekeliye kataş attı. Bana kazı sisme getirse bir ton kuysa benim o faydalanası olur. En tepe katarı. Aparatlarımız komplektleri ne tipi lan ki? Komplektlerimiz yani türlü xil komplektlerimiz var mı ana? Mesela komplektimiz 5 xil Lego, Pergarotka, Abishni i ato kolonna mı ana? Körgen bunu yaptan hamasdan çıkar. Ha 5 xil iş çıkardı. Yani dostlar Abishni iş, bunu Pergarotka diye valla ortasını böyle yani. Mano Lego birbirine çok baş şu anda körgen bu seyiz. Ana. İpli degeler, iplik rezvali degeler, rezvali. Pulu bir xil mi? Pulu bir xil. Kimgadir bu domni yani bunu o'rnida aslida mix turadi. Mix silligi bitta torsi sirasi chiqib ketadi. O'zi udomni tomoni tushungan bolalar bor, pena bular quyib yurgan ichida, ishlaganlar ipdan foydalanadi. Osonroq. Osonroq bo'ladi. Xullas bitta qilayotganda skaragotga ish bitadi bu. Agar ipli bo'ladigan bo'lsa, hozir necha pul bo'lyapti, nima-nima bor ichida? Mash komplektimiz, misol pena generator, rastor bochka, kompressor ichida pulizator bilan mikser. Lato kolonna mana shu mash holatda mana rezvali qilib beramiz 1000 dollarga qilib beramiz shuni. 1000 dollar. Ha, 1000 dollar. Bu ikkovi ham bonus. Ha, bonus. Bular bonus hisobida, misol ichida bormaydi, bonus qilib beramiz 1000 dollarga dastavkalari, xizmat o'rgatib berishlar ichida bepulatni bo'ladi. Endi Bahrom aka, menga faqat bir xil obichni. Hammasi bir xil bo'lsa, bo'lsin degan. 900 dollarga qilib beramiz. 900 dollar. Hmm. Yani mana bu Lego bo'lmaydi, Pergarotka bo'lmaydi. Ha, bu ham mana 1000 dollarlik nimamiz, mana ko'p zakaz shundan ko'p tushyapti-da. U 900 dollarlik bu yerga kelgan mana menga ko'rsatamiz. 900 dollarlik. Mana mana shu 900 dollarlik komplektimiz. Abishni hammasi bir xil. Ha, bir xil. Bu Pergarotkasi var buni ham. Lekin abishni ham qilib beraveramiz. Bunda ham mana pena generator, mikser, pulizator, rasvorochka hammasi bor. Bu ham shunaqa ekan-da. Bu aparatımız 1000 dollarlık aparat. Mana rastor bo'lchiga bir kişi ishlaydigan. Yo, to'rtta balonlayotgan bu. Bemalol stejga tekis bo'lsa foydalansa bo'ladi. I lato kolonna bor bunda ham. Bonus hisobida qo'shib beramiz buni. Bonus sifatida. Bu o'zi alohida ajratilgan, ha? Bu ajri quysa ham bo'ladi, ajratmay quysa ham foydalansa bo'ladi. Ha, misol uchun mana sheri akasimi, ukasimi qayerdir ketib qoldi. Aravachada o'zi quyoradi. Ha, o'zi. Kelgandan keyin yana tepasini ajratib. Ha, misol 2 kishi ishlaysa, 1 kishi sherik ish chiqib qolaydigan bo'lsa, osha siz aytgandek, bemalol aylantirib, stejga bo'lsa quysa bo'ladi, mana shu uchala qolki shunday ag'darib quysa foydalansa bo'ladi. Endi foydasi, tan narxi, nech pul qolyapti? Mana qarang. Bir dona g'ishtdan, bir dona g'ishtdan odam ishlatsa, odam ishlatib, arendaga joy olsa 7000 so'mga tan narxi chiqadi bir dona pena bo'ydi. 9,5 10000 so'mgacha sotishyapti-da. To'g'ri. Foyda qo'yib, misol bu endi birinchi marta video emas, misol oldingi videolarimiz ham aytib o'tganmiz. Keng tarqalib bo'ldi-da pena blok. O'zi quysa ishchi kuchi yana cho'ntakka. Ha, misol aka uka quyadigan bo'lsa 5,5000 tayyor bo'ladi. Chunki misol 1,5000 ishchi haqiga chiqib ketadi-da. İşçi haqqiga chiqib ketadi. O'zi komplektda necha kishi ishlaydi aka? Komplektda misol qolib ko'pchilik oldingi ishlaganlar 3 ta qolib olib ketgan misol 2 ta 2 ta qo'shib olgan 5 ta 3 kishi foydalansa bo'ladi 5 ta qolibdan. 3 ta qolibdan 2 kishi foydalansa bo'ladi. Hozir aka 3 ta qolib bo'lsa 2 kishi nechta chiqaradi bir kunda? 200 ta chiqadi. 200 ta.
O'rtacha 5 ta qolib bilan ishlaganda 400 ta 500 ta chiqazayotgan bolalar ham bor. 5 ta qolib 3 ta bola. Shundan necha pul qolyapti kuniga? Agar 200 ta chiqazadigan bo'lsa, hozir 3000 dan qoladigan bo'lsa 600 ming pul qoladi. 600 ming yomon emas. 600 ming zo'r. Hozir so'mga hisoblasa 12.18 million bo'layaptimi? Mana o'sha bir yildan keyingi, masalan o'zimga pena blokka ham nechta oshinam bir yildan soldi, bir yildan keyin ham soladigan zakaz mahallada yetarlida. Acha adashmasam, yozda video qiladi-ku. Yozda. Yuzi pena blokdan qurgansiz-a? Mana u ham pena blok. Mana do'stlar. Mana mashi 2018-yil ish boshlaganimda qurilgan. Ha. Akamga uchastka qurilganmiz. Bu yog'ini undan keyin qurganmiz. Katta uy bu. Do'stlar, yozda olgan paytimizda qum suvo qilinmagan edi. Pena bo'lib ichi ko'rinib turadi. Ya'ni hozir qum suvo qilib bitqizib yorishibdi. Shuning uchun ko'rsata olmaymiz. Qarang, bu tomon pena bo'lib. Pena bo'lib. Mana devor qum suvoda bo'lganmi? Bu ham qum suvo, ichi paxsa. Ha. Paxsa devor. Paxsa devor. Endi yaqinda suvo qizdim. Yorilib ketganda beton og'ir tushyapti-da. Betonga nagruzka tushyapti paxsadan. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana yaqinda shu 2 oy bo'ldi. A pina bloyda uyga betonga yuk tushmas ekan. Hozir qarang, mana devor paxsa, bu tomon pina blok, keyin mana tomon bo'lyapti. Ha, yaqin pina blok. Pina bloydan. Mana paxsali uy bo'lgani uchun, lekin yomonlashmas, shu uyda katta bo'lib nima qilganmiz, lekin yorilganda beton. Beton yorilib ketdi, mana shu yuk og'ir. Acha nechta ketdi pina blok? Mana shu o'zimning uyimga 1180 ta ketgan bu yoqqa. Necha pullik ketdi mana? Necha pul bo'ladi? Pulga chaqsa. Endi menga GTA 6 millionga tushganda. 6 million. O'zim quyaman. O'zim quyib, o'zim mahsulotdan olib kelib, sanoylar o'zimda, o'zim ishxonam bor Qo'qayda. Mana unga 1200 ta oshiqroq ketgan. Bu katta kvadrat tushgan uy. Demak, acha uy ko'taradiganga yaxshi ekan, tashib pulat quyib olsa bo'lar ekan o'zi. Ha, misol sanoylarni o'z obam uy qurib bitirayotgan ekanlarimiz bor vohada. O'zimga g'ishtdan ko'ra stanovga sotib olib, o'zim uyda bekorchiman, o'zim quyib bitiraversam uyda degan akalar ham bor, telefon qilib turadi qora-qorada. Endi Bahromjon aka ko'pchilik aytyapti-da, pena bloydi yumshoqlari bor, sifatsiz, uy ko'tarib bo'lmaydi deyapti. Lekin siz ko'targansiz. Shuning uchun haligi 35 kilolik gipsdan, 35 kilolik gipsdan 3 ta g'isht chiqazamiz Rustam. Biz o'rgatyapmiz-da, keyin o'rgatib kelganimizdan keyin 3.5 ta 4 ta g'isht ham chiqazishib boryapti. Ha, ekonom qilibdi. Ha, g'ishni ushlasangiz qo'lga ham kirib ketadi, barmog'ini dash kirib ketadi. Men hozir bitta g'ish ko'rsataman sizga. Hozir do'stlar, mana shu g'ish yolg'on emas. 2018-yildagi g'ish Rustamjon. Mana uyga koridorga deraza ochdikda. O'shundan chiqqan g'ishlar. O'zingiz quyganmi? Mana shu misol yolg'on gapirish yo boshqa emas. Zo'ri qattiq. Ko'chirib olganmiz, e'tibor bergan bo'lsangiz, mana rasvori bor past tomonda. 6 yillik g'ishmash. Qoyil. 6 yil oldin mana shu uyni bitirganmiz. Shu koridorga deraza ochdikda. Ochganda shundan bir 15-dan 18 ta g'ish chiqqan shu g'ishdan. Hozir videoda boshrog'ida aytdim, ya'ni gel bilan parashyutda farqi qaysi bir qanaqaligini aytib ketamiz dedik. Gel biz endi misol oldin bu parashyut bu yilda erta bahordan chiqdi. Geldan oldin faqat geldan foydalanilgan. Geldan foydalanib shu vaqtgacha mana shu uylarda ham geldan foydalanib chiqazgan. Prosta qurish jarayoni sekinroq bunda. Sekinroq. Ha, mana parashyutlarimiz mana. Parashyutni quysa сразу suvni tez pena bloydan siqib chiqazib yuboradi. Xitoydakimi bu? Ha, bu O'zbekiston parashyuti emas. Oddiy misol kirib yuvadigan parashyut emas. Bu Xitoydan kelgan o'ta kuchli narsa. Ximikat. Ximikat bu. Ha. Ko'pirishi ham o'ta zo'r. Keyin bir qopimiz 10 ming dona g'ishga yetadi. Hozir videoda boshida 30 million degan edi. Ha, hozir parashyutdan nechta 10 mingta chiqyapti? 10 mingta chiqadi. Sho'r suv bo'lsa sal ozroq chiqadi haligi. Mana o'zimiz hozir Norin daryo yaqin bizda. Bundan 10 mingtagacha chiqadi. Keyin bu pena bloydi zo'r tomoni, misol sho'r suvdan quysa ham pena bloydan sho'r chiqmaydi devorga. Mana bilgan bo'lsangiz, pishgan g'ishlardan sho'r chiqib ketib qolyapti hozir devorda. Lekin pena bloydan sho'r suvdan quysa ham pena bloydan sho'r chiqmaydi. Hozir qarang, bu parashyutda pena generatorga ishlatadi, to'g'rimi? Ha, pena generatorga qo'yib, tayyorlab 250 grammdan tayyorlab chiqaziladi. Bitta zapravka qilsa nechta chiqadi g'ishlari? 100 ta chiqadi.
100'te. Ha, misol 5 kilo paraşok koysanız hem 100'te, 110, 120 metre içi çıkardı. Hmm. 250 gram koysanız hem şuna kadar çıkardı. Hiç kaçan misol 1 kilo paraşok koysanız hem hiç kaçan 200'te, 300'te çıkmıyordu. Çünkü maslengen neresi? 25 kilolu paraşoydu, peynir generatörü, zaporafka kılıp, 10 bin takıştan ne spil fayda kalı yaptın? 10 bin takıştan 30 milyon hatırcan faydalansa bula. 30 milyon. Maş, bir kop paraşok alıyordun mesela, bu asasen çetki, nümaklı yapsın. Kırgızistan, Kazakistan, Tacikistanlılar'a asasen çetki, özümüzde eyle, köprü paraşoydan hem faydalanı yap, gelden hem faydalanı yap. Postan köprüle getkili yapıyoruz ya da, gelden körü paraşoydu, ob etiketleriyle, hadi bizden sonra yürümeyizler. O soru. Ha, paraşoydan köprü faydalanasılar deyip, nümaklı yapsın. Endi qarang, parashyut, necha pul qopi, gel, tasavvur qilinglar, mana apparatdan zakaz qilyapti. Hop. Zakolat berish kerakmi? Ha, 100 dollar zakolat beradi. 100 dollar zakolat berdi, uyga olib bordingiz. Endi mahsulotlarda asosiysi qo'shiladigan gips bilan yo gel, yo parashyut qayerdan oladi? Faqat sizdami yo? Yo'q. Biz yetkazib beryapmiz, gapni ochig'i. Mana apparat olyap, tugab qoladi desa, yuk markazidan İsuzuylardan çıkaz oramız. Qoraqalpoq olsa Qoraqalpoq, Surxondaryo, Surxondaryoga. Paqirlarimiz, mash 17 kilo çıkadı, paqir bilan 18 kilo çıkadı. 300 ming so'mdan qilib beryapmiz. 2 paqir, 2 paqir oladi. Parashyutimiz. Nechta çıkadı deysiz g'ishda? Bundan 1700 ta, 1,5 mingta xotirjam çıkadı. Aslı. Parashyutda 10 mingta o'sha. Parashyutda 10 mingta çıkadı. Parashyutlarimiz ham hali o'ta 25 kilo toza Xitoy parashyut. Demek aka, uyda ko'tarmoqchi bo'lsa, parashyutdan qilingan pena bo'ladi, oladigan bo'lsa yaxshi ekan-da. Agar apparat yo'q bo'lsa. Yo'q, mana hozir bilgan bo'lsangiz, sal sovuq tushib qoldi. Pena bo'lib qurish jarayoni nima? Sal sekinlashadi. Parashyutdan bemalol foydalanaveradi. Tez sergiydi. Keyin mana ko'pchilik aytishi mumkin, qishin yozdan qissa bo'ladi dedi-ku. Men o'zim ko'rganim, qishda kelganimda sizlarda endi Uchqo'rg'onda qor ko'proq yog'adi. Ha, shunaqa. İç qarıç, yani pena bo'ladi tepasida qor turibdi. Yana o'sha quyilganlardi tepasida ta. Men ham o'tgan yil ishni tugatib bo'ldi, ishni bilga yetadi degandan keyin 5 mingta qish qo'yib qo'ygan. 5 mingta. Raza qor yog'di, muzladi, bahorda hech narsa qilmadi. Ishtam bo'lmadi. Ha, hech narsa qilmadi. Bemalol chillada quymasa bo'ldi pena bo'ladi. Gap ochig'i chillada quymasa. Muzladimi? Endi chillada sovuq bo'ladi. Masalan, suvlarni ishlatish ham qiyin, temir bilan ishlanadi. Chillada quyilmasa boshqa mahalli bo'y mahal quysa bo'laveradi. Aytmoqchimanki, do'stlar, sovuqda ham qissalar ham bo'lar ekan. Oqib ketmaydi, shuni tashqariga terib ketaverasizlar. Shunaqa. Endi o'rgatishlaricha mana borib, uyga olib bordilar. Borganimizda, masalan, mana shunaqa qolib olib borsak, İki kop gips olib boramiz, pena zakaz qilsa penasini olib borib, o'rgatib, mana shunda masalan mana qa bitta qolibdi, quyib chiqazib, yo'lga qo'yib berib kelamiz. Ya'ni muammo bo'lsa-kanda. Xullas, pena bloydi apparat olgandan keyin hech qanaqa seriyalardan boshqasi umuman muammo bo'lmaydi. Endi aka ko'proq gips olish kerak-ku. Hamma shaharda bormi? Mana Qashqadaryoda ham gips zavod bor, Surxondaryoda, Samarqandda, Buxoroda, Voha tomonda. O'zimizda vodiyda hech qanaqa gipsdan muammo yo'q. Qo'shni Qozog'istonda ham gipsdan muammo yo'q. Qirg'izistonda ham, Tojikistonda ham umuman gipsdan muammo yo'q. Hozir qo'shni davlatlarga ham beryapsizlar. Ha, qo'shni davlatlarga ham chiqazamiz. O'zlari ham kelishadi, kelib, bir kun yotib, mana shu yerda aylanib, ko'p joylarni ko'rsatamiz, keyin apparatlarni olib, chegaradan chiqazib yuboramiz. Do'stlar, qaranglar. Mana men qiziqdim, tasavvur qilinglar, telefon qilyapman, 100 dollar zakolat tashayapman. Apparatni uyimga olib borishyapti, 3 kunning ichida dastlab kelsa ichida bo'lyapti, ko'zim oldida quyib berishyapti, bitta qancha gips, sement qo'shish kerak, penasidan qo'shish kerak, qanaqa tayyorlash kerak, suv qancha qo'shish kerak, hamma yoqda o'rgatishyapti, shun bilan ko'zim oldida hamma yoqda ko'rsatib, qolgan pul sanaladi, ish to'xtaydi, to'g'rimi? Ya'ni sizlar qaytaverasiz. Ha, biz qaytamiz. Keyinchalik ham nima, misol qolib kerak bo'ladimi, kompressor kerak bo'ladimi, kompressorlarimiz ham 6 oygacha garantiya beramiz. Agar mobodo bir narsa bo'ladigan bo'lsa, servis xizmatlari bizning bo'ynimizda bo'ladi. Bo'ynim o'zi buzilayotgan ishlamas bo'lmasa kerak-ku. Misol mana qoliblarimizga garantiya beraman. Hech qanaqa profillarimiz ham qalin profildan foydalanilgan. Rasvor bochka, pena generator hech qanaqa. Asosiy kompressor, mikser. Mikserlarimiz ham 2 yil 2 yil xotirjam foydalansa bo'ladi. Shun bilan do'stlar, sharh shuruq qilib, bag'a ishlash qoldi xolos.
İşlansa bo'ldi. Aka, mana bu to'rtta balonli alohida olaman desa-chi. Ha, bularni kelishilgan holatda qilib beramiz. Telefon kelishilgan holatda. Keyin aravachalarchi bormi, masalan, uchi pena bo'ladi, alohida toshigan. Ha, aravalarimiz ham bor joyda. Ha, aravalarimiz ham bor, zakaz qilishsa, hozirga yo'q. Zakaz qilishsa qilib beramiz. Yoz bilan ham kamida 15-20 ta o'sha aravali qilib qilib berdik. Aravali. E, bunisi qanaqasi? Yoniga profil ko'p ishlatilgan. Yangi qoliblarimiz, yangi emas, biz uchun oldindan qilib yurganmiz, zakaz qilishadi. Mashinani qilib beramiz. Bu shannerli deydi, mana Rustamjon. Bu sal ishlash osonroq bo'ladi. Rezvali. Rezvali. Asosiysi mana bu qolibga nisbatan farqi, mana. Iha, tagida oshiq-moshiq bor ekan-da. Oshiq bor. Mana ochilib yopiladi. Ochilib yopiladi. U yoqqa bu yoqqa olib yurmaydi. Yana ham bu endi haligi qulayroq klientlarga olib salom ortiqcha ko'tarib yurmaydi. Ha, mana ularni ham shunday nima qiladi. Mana yana yengil. Yengillik klientlarimiz uchun. Ha, qaranglar, bunga yonmachasi bitta profil ishlatilgan ekan, bunga tikamachasi ketgan. Tagi paddollarigacha profillari bor. Buni narxi necha pul narxi? Buni narxini aytmayman. Kommentariyaga yozsin. Narxini kelishilgan holatda qilib beramiz. Lekin ikkovi ham xizmat qilaveradi, ha? Ha, ikkovi ham. Endi bu qulayroq, sabab tagida ikkala tomonga ochiladi, ikkala yoqda ham shandiri bor. Hali ko'tarib olib yurmaydi. Lekin narxida razisasi bor bularga nisbatan. Bularga nisbatan. Endi ko'proq material ishlatilgan bunga. Ko'proq material ishlatilgan. Hozir ko'proq asosan shunga o'tishyapti. Haligi 4 yil oldin qolib qolganlar yangilayapti, mana shunaqalarni zakaz qilishyapti. Kesilar ha shunaqa, ichiga tashlanadi. Ha, kesilar lazerda kesilgan. Montagorskilis. Gradislariga hamma tomoniga garantiya beramiz, bonuslariga latok kolondan qo'shib beramiz. İçide. İçide, ha, adilni bo'ladi. Endi Bahromjon aka Legoli faqat ishini rivojlantirib oldi. Qo'shib olaman desa-chi. Qo'shib olaman desa Lego qolplar qilib beramiz. Mana adilni Legoli olyapti. Hozir bu ham rosa qiziqish kuchli bunga ham. Nash holatida mana past polni Lego, Lego latok, Lego kolondan 1000 dollardan qilib beryapmiz Rustamjon. Iye, bunisi ham bor ekan. Ha, buni bulari ham bor Lego tepalariga. Legoli. Ha. Yonidagichi. Bu ham shu haligi 4 xil g'ish chiqadigan bu. 4 xil. Pergarotkasi yo'q. Lego, abishni, abishni latok kolonna chiqadi. 4 xil latok kolonna. Do'stlar, talab o'zlaringa bog'liq. Qaysini desalaring qilib berishar ekan, tayyorlari ham bor ekan. Keyingi videolarimizni kuzatib boringlar. Videomizni yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringa podelitsiya qilib qizil pastdagi patitsiyadan chaqirish qurib olsa orsalarni yangi videolarni ko'rasizlar. Bizda apparatlarda muammo yo'q, qoliblarda har qanday qolib bo'lsa zakaz qilishsin, qilib beramiz. Obunachilarimizga ham rahmat kattakon. Sog' bo'linglar.